Uxandagi shifoxonada hamshiralar vatanparvarlik mavzusidagi qo'shiqni odam vatanim bilan birgaman deb kuylamoqdalar. Bu amaldagi targ'ibot urinishini payqash qiyin emas. Xitoy matbuotida asosiy e'tibor virusga qarshi kurashda butun mamlakatni birlashtirishga qaratilgan. Minglab harbiy shifokorlar va hamshiralar Uxandagi jangda ishtirok etish uchun yetib kelishmoqda. Bir ayol askarning aytishicha, vatanimiz mushkul ahvolda bo'lgan taqdirda bizning vazifamiz jabha chizig'iga kelishdir. Xitoyning moddiy imkoniyatlariga hech kim shubha qilmaydi. Jahonda yana qaysi bir mamlakat 1000 kishilik shifoxonani 2 haftada qurib bitkaza oladi? U yerda tunov ilk bemorni qabul qilib olishdi. Ammo virusga qarshi kurashning boshqa qorong'u tomoni ham bor. Mana bu manbasi noma'lum videoda niqob kiymagan shaxsni ushlab olganlari aks etadi. Virusga qarshi suyuqlik sepinglar, deydi uning oldida turgan rasmiy. Xitoyning aksar hududlarida hozir niqob kiyish shart qilib qo'yilgan. Lekin ularning samarasi savol ostiga olinmoqda. Mana bu videoda esa bir oila a'zolarini zo'r bilan majburan tez yordam mashinasiga olib chiqmoqdalar. Bu kabi videolar xorijdagi ijtimoiy sahifalarda ko'plab tarqalgan. Bir videoda virusga chalinganligi gumon qilingan keksa insonni uyiga qamashmoqda. Yetarli gurunchingiz bormi deb so'rashadi undan. Eshigingizni qulflaymiz. Mana bu yerda esa ijtimoiy tarmoqda virus haqida yozgan ayolga politsiya bunday qilish noqonuniy amal ekanligini tushuntirmoqda. Bu kabi videolar ko'plab topiladi va jahon bo'ylab tarqalishda davom etayotgan virusdan qo'rquvni yanada kuchaytirmoqda. Ayni vaqtda Hong Kong virus tufayli ilk o'lim holatini tasdiqladi. Xitoy bilan 13 chegara nuqtasidan 10tasi yopilgan. Hong Kongda odamlar Uxanda va Xitoyda nimalar bo'layotgani haqida haqqoniy ma'lumot berilmayapti deb ishonadilar. Shuning uchun chegaralarni mutlaqo yopishni talab qilishmoqda. Kasalxona shifokorlari chegaralar yopilmasa ish tashlashlarini aytishgan. Qo'rquv virusdan ham ko'proq yuqumlidir. Bu Shanghai markazi. Chinning eng yirik shahri va iqtisodiy markazi. Virusning moddiy jihatlari ayon bo'lgan vaqti yo'qotilgan mablag'lar qanchalar ulkan bo'lishi noma'lum.